ro'yxatga oid stillarni ko'rdik ota elementga ko'ra elementni tanlab turib unga stil berishni ko'rdik shu olgan bilimlarimizni bu yoqqa tadbiq qilishga harakat qilamiz mana bu yoqda bizani ul degan narsamiz bor unga aytamiz bu sayt nav list degan element bo'lsin deb aynan o'sha qidiraman qidiramanda tepada sayt na listni saytedersli deyman bir narsaga e'tibor beringlar mandagi css kod html qanaqangi ketma ketlikda yozilgan bo'lsa o'sha ketma ketlikda ketyapti aynan shu holatda yozadigan bo'lsak biza kodimizni tartibli yozgan bo'lamiz va biron bir narsa kerak bo'ladigan bo'lsa joyini bemalol topa oladigan bo'lamiz saytdan listni oldim oke to'g'irlandi endi saytdan linklarni hammasini stillari berilgan pastga tushamiz biza futerga kelgan edik futerdagi yangi o'rgangan mavzularimizga ko'ra futerdagi narsalarni to'g'irlashga harakat qilamiz bunimiz bo'ladi sayt futerning ichidagi hamma ullarni ro'yxati ko'rinishi ketishi kerak sayt futerdagi bu divayderdan oldin ham ro'yxat bor list hammasidant bo'lishi kerak mana bulardan ham ketdi bulardan ham ketdi endi bu yoqdagi ro'yxatlarimizga biron bir klass berishimiz mumkin pastdagilarga bu ro'yxatlarga men aytaman klass berib nom sayt footer link list linklarning link, ro'yxati yoki links deb aytish mumkin linklar deb mana mana de. shuni tanlaymanda shuni ichidagi linklarimizni tekt deaon olib tashlayman ketdi ularimizni rangi так mana bunaqa rang ekan colori mana bunaqa rangi o'zgardi hop keyin nima stili bor ekan yana uni layne hayti o'n to'qqiz piksel ekan fon sayzi 16, olti plyus layne hayti o'n to'qqiz piksel ko'rinishi o'zgarib oldi line heihtni berdik bu ko'rinishini berdik Xo'p, bora, bora tekshirib chiqamiz biror bir narsani stilini qoldirmadikmi Menimcha qolmadi tepadagi stilni to'g'irlab oldik a aytgancha har bitta mana bu UL ni enini berishimiz kerak Ularning eni 224 ekan. Site footer links, ya'ni uh, linklar ro'yxatini eni 224 piksel bo'lsin deyman pastga tushaman va pastga tushish mana bunda har bittasini eni kamaygan bo'ldi ullarimizni shu holatda biza saytimizni o'rgangan mavzularimizga ko'ra to'ldirib chiqib oldik biron bir joyda savolli qismlar bo'lgan bo'lsa telegram guruhda yoki videoni tagida savoliglarni qoldiringlar ko'rib chiqamiz keyingi darsgacha